Assalomu alaykum, Tayfunimiz kuzatuvchilari. Bitta ikkita mashlaqa qo'ychilarimiz bor. Sotiladi. Videoni ko'rishdan oldin kanalimizga obuna bo'lib, bitta mashlaqa like bosib qo'yinglar. Bo'lsam boshladik. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Akalar, mana shu yerda o'zimizni местный qo'ylar sotilar ekan. Qo'zichoq desak, qo'zichoqdan ancha kattaroq ekan. Xo'p, bo'ylari 68, 69 atrofida ekan. Ana Asadillo turg'izib yuborchi shuni. Yotyapti. Kisht! Akalar, доставка sini kelishgan holda deyishyapti. Pastda raqamlar qoldiramiz. Narxlarini 2 million 800 ming deyishyapti ekan ikkalasini. Telefon qilib bemalol kelishib, telefonda kelishib olaverasizlar. Доставка sini kelishgan holatda qilib beramiz deyishyapti. Xo'p, ko'rib turibsizlar, akalar, yemishlari, yeyishlari joyida. O'zimizni местный qo'ychalar ekan. Bo'ylari 68, 69 atrofida ekan. Hop, yaqinroqdan olishga harakat qilamiz. Mana, akalar, dumbalari ham zo'r holat turibdi. Yeyishlari zo'r ekan. Pastki raqamlarga bemalol telefon qilaverasizlar, akalar. Videoda qisqaroq qilamiz, unchalik cho'zmasdan. Akalar, kanalimizga obuna bo'lib, bitta mana shunaqa laykni bosib qo'yinglar. Xudo xohlasa, chiroyli videolar qilishda davom etamiz. Akamiz raqamlarini pastda qoldirib qo'yamiz. Mana, ko'rishlar mumkin, akalar, 68, 69 atrofida ekan bo'ylari. Mana shunaqa holatda ekan. Доставка sini kelishgan holatda qilib beramiz deyishyapti. Narxi yana qaytaramiz. 2 million. Nechi pul ekan, Asadillo, narxlari? 69, 68. Yo'q, 69, 68 emas. Bo'yi 69, 68 ekan. Narxi 2 million 800 ming ekanmi? Hı. Nechi pul ekan narxi? Narxi 2 million. 2 million 800 mingmi? Ha, Hı. 2 million 800 ming ekan, akalar. 2 million 800 mingga, narxini yana ham kelishtirib beramiz deyaptilar akamiz. Xudo xohlasa, pastki raqamlarga bemalol telefon qilaverasizlar. Narxini kelishgan holatda gaplashib olaverasizlar, akalar. Videoga bitta mana shunaqa like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa, chiroyli videolar qilishda davom etamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.